Porterchilar, dastlabchilar bular. Ali akadan lubbay narsa olsangiz, mana shu bratlarga murojaat qilasizlar. Bemalol uylaringizga olib boradi. Eshbek Sattorov, kanal, Abadan uchastka, lubbay joyga olib boradi zakaz bilan. Подписчикои Мамур Азия будай, тамошо мекардай ба Москва. Ина лайкора битидест. Telefon nomer Gammetoni? 900 900 664 987 30 52 62. Sumon blok Dushanbeniki. Qancha? 5 somoni 20 tindan deyapti. Eshbek sotyapti. Telefon nomeri bilan 5 somoni 20 tin. Telefon nomeri. Eshbekning lubbay joyiga para. Eshbek Abadan uchastka garaji lubbay joyiga. Qo'rg'onning ismi bularga 5 somon deyapti. Dushanba 5 somon 30 dirham ekan. Lubbay joyiga zakaz bilan o'tiradi. Mana shu telefon nomeriga telefon qilsalaringiz Qo'rg'onniki, Dushanbani bino blok hamma narsa aytib beradi. Bahash 400 somon profili. Maydash 100 4 ба 4. Pechka turbosh metr 50 so'm. Monolitni setka narxi 22 so'mdan. Kimga kerak bo'lsa. Sensora. Narx чанд сомай? Ана иш 400 сомай, иш 300 сом. Талшинаш фарқ мекунад. Дона. Setiniki чанд сомай? И донаш 55 сомон. Ишам на у светшам. 55 somondan deyapti narxi. Чанд сомай донаш? Дона ё 90 сомон. Darvozamsi 7 somon deyapti. Yastiklarning narxlari Eshbek Sattorovda. Bunun narxi 12 ming. Bana qancha deyapsiz, brat? 6,5 deyapsiz. 6,5. Ikkinchisi? 8,5. 8,5. 6 qora. 6 ming. Bo'lchi? Mana. Ha? 7,5. Bunisichi? 8. Aka, buni qancha oldingiz? 6,5 ga. 6,5? Ha. Eshbek Sattorov traktor sotiladigan traktor. Ishi. Kimga kerak bo'lsa telefon nomerlari. Qancha deyapsiz? 15 ming. Pölik qancha deyapsiz? 3000. Narxi 7700. Bor şu maşın ozadanın baxılı. Ya bor tanapsıb siyah şilə. Narxi pechka, narxi pechka, pechkaning narxlari. Bu qancha? 500. 500 so'm. Bunisi 650, buni 900. Kattasi 1000 savdo qiladi. Yana yo'l puli arzon qilib beramiz. Ayting. Belayim bor 500, 501 bor. 501 28 84 62. Bular 3000 so'm, bu 950 so'm, bu 650 so'm, 500 so'm, 1200 so'm. Necha aydiram? Zakaz qilsang bo'ladi. $3200, narxi 3200 deyapti. Aka, bo'ladigan joyi qancha? Ha. Bo'lishi 3100 so'm ekan. Agar kimga darvoza keraksa, zakaz qilishlaringiz mumkin. Karam narxini aytib o'ting hali. 1.5. 1.5. Bu qizilchachi? 2 so'm. Sabzi 1.5. Kartoshkachi? Katta-katta paketda 4 olib ketgan. Piyoz 4. Olma narxini aytib 4 kilo 10 so'm. Va qizillarchi? Qizillar 4 kilo. Xurmalar? Buchi? Limonning narxi qancha? 7 so'm. 6 so'm. Chand so'm aka? 7 so'm. Ishchi? 6 so'm. 6 so'm. Chand so'm? Sabzi 5 kilo 10 so'm. 5 kilo 10. Kartoshkachi? 3 so'm 80 so'm. Kimdan bor jo'natyapsan? Internetga Rossiyada var. 4 so'm. Anorchi? Anor 4 so'm. Xurmo 4 kilo 13 kilo. Bularchi? Limon 7 ta so'm. Mayli, rahmat. Karam qancha? Narxini ayting. Kilosi qancha bo'ladi? Karam 1.5. 1.5. Sabzimiz qanchadan? 2 so'm. Sholxon? 1.5. Turbimizchi? Kartoshka chand so'm? Kartoshka sevimli. Sevimli. Piyoz chand so'm? Keling kartoshka piyozda. Piyoz. Ha, kartoshka chand so'm? Sev chila aka. Narxi mol go'sht 62 so'mdan deyapti. Qo'chqorlarning go'shtining narxi. Aka qancha deyapsiz narxi? 78 so'm. 78 so'm.